Farhod aka, qachon bugun keting? O'qishda dugonalarim bilan yig'ilishimiz bor. Uyga o'zim boraman. Xo'p. Demak, o'zingiz ketasiz-a? Ha, meni kutmang. Alo. Ha, o'lim. Assalomu alaykum, ada. Va alaykum assalom. Ana uni o'qishiga tashladim. Ana emas, Malika bo'lajak xotining. Ada, keling, shu ish qilmaylik. Meni tushuning, shopir bo'lib yurishim hozir umuman. Vaqtincha shopir vazifasida san qizni ko'nglini ovlash uchun tayinlangan. Bir oydan beri shu ahvol. Xo'p, deng, ada, to'xtataylik. Esing joydami, o'g'lim? Jamshidlari eng yaqin do'stim. Lavz qilib qo'yganmiz. Quda bo'lishimiz shart, tushundingmi? Xo'p, ada, xo'p. Shunday bo'lsin. Qalaysan? Yaxshi. Ey, qara, ular yana kelishdi. Yana shularmi? Jafar, qo'y, shoshmay tur, gaplashib olishsin. O'zingizlar yaxshimisizlar? Yuribsanmi o'yin kulgi qilib? Ishga jiddiy qaraysan. Jiddiy qarayapman. Mana bugun hal qilaman, gaplashaman. 2 yildan beri hal qilmagan, bugun hal qilasanmi? Reja bilan qo'yapman. Mana bugun hal bo'ladi. Men sizlarga aytyapman, bugun hal bo'ladi. Ko'chaga keta qoldi, va'da bo's. Ye, o'sha seni. Masan. O'ldiraman hozir ularni. To'xta, marras. Tushuntiraman hozir. Yana quloqqa tepadi. Nimani tushuntirasan? Adam bilan gaplashib, bugun hal qilaman. Lamo sen chimaga ishonmaysan? Sudik, yurib ketdik, ketdik. Qochdik, bo'l. Shikastlanmaganmikan? Bilmadim. Bemori kimi bo'lasizlar? Assalomu alaykum. Og'aylarimiz. Tushunarli. Ahvoli qalay, o'ziga keldimi? Xavf ortda qoldi. Operatsiya yaxshi o'tdi. Endi kutish kerak. Hozir koma holatida. Asosiysi hayotiy muhim a'zolari lat yemagan. 3-4 kundan keyin o'ziga kelib qoladi. Asorat qolmaydimi? Do'stlar xushiga kelganda xotirasi joyida bo'lsa bo'ldi. Ota-onasiga xabar beringlar. Bo'ldi, bo'ldi. Xabar beraman. Rahmat sizga, doktor. 3-4 kun o'tguncha nima qilamiz endi? Borib uydagilarga nima deymiz? Esing joydami? Ota-onasiga xabar bersak bilasanmi nima bo'lishini? Otasi bizni naqta otib o'ldiradi-ku. Buning ustiga onasining yuragi yomon. Bu xabarni ko'tara olmaydi. Unda komandirovkaga ketdi deyilguni. 5-6 kunda qaytadi deymiz. Bo'lmaydi. Boshqa yo'lni o'ylab topish kerak. Men Eshon Bahodir. Munov kam bilan biz dehqon bozoriga Anjan shahriga kiruvdik. Bitta qovun olaman deb. Ashqo'ndi puliga bir cheydagi paynetga kirib, bilan kompaniyasiga ulandik va 1 million so'm yutib oldik. Keyin 1 million so'mni mashq qarindoshlarim bilan yeb tamom qildik. Undan ozgina qolgan pul yana bitta qo'nga yetadi. Yana bozorga borib Ashkan bilan Bilan kompaniyasiga ulanamiz. Bilanga ishoninglar va yutinglar. Aljoliman dedimi? Urre emas. Xo'jayin, zo'r fikr keldi. Menga? Ha, sizga. Kitob shunga o'xshaydi. Yo'q, butun bir Anjonda o'xshamaydi menga hech kim. O'sha sizga o'xshamaydigan do'stimiz bir falokat sabab kasalxonaga tushib qoldi. Ahvoli og'ir ukam. Men doktor emasman men. Akam doktor. Bormi siz bo'lmaydi og'aylar. Bildinglarmi? Akam men yanarim. O'ha, rostdan. Juda unchalik emas. Endi og'ayni do'stimiz tuzalib chiqquncha o'rniga uyda yashab tursin. Endi xullas bolalar gap bunda. Men yordam bera olmayman. Uzr. Ha, bo'pti. Hozir 1 minut. Tezroq bo'l. Men qarayman uka. Musulmonmisiz o'zi? Qanoqibat? Mehr shavqat. Biz Toshkentdan kelsak-ku, yordam berishdan bosh tortsangiz. Ha, ona surlik bir oy bo'ldi infarkt bo'lganiga. Bolasini kasalxonadaligini eshitsa, bilasizmi nima bo'ladi? Ahvoli og'irlashib, xudo saqlasin, o'lib netib qolsa-chi? Ukam, sizga o'g'li qo'yib qo'yganda o'xshaydi. Atiga 5-6 kunga. Xo'p, deng. Borasiz, kelasiz-da, nima?
infarkt bo'lgan mi onasi? Qattiq infarkt bo'lgan. Tushuning, jon deb borardimi? Oshna, lekin anu oshxonani ko'ryapsizmi? Nurab yotibdi. Ho'p, anu uyni ko'ryapsizmi? Aqanay deyapti. Shularni hashar qilib yaxshigina ta'mirlashim kerak. Vaqtim yo'q. Ukam, sizning o'rningizga mana biz ta'mirlaymiz. Biz ustalarni chaqirsak, ularga pul bersak, darrov ta'mirlashadi. Muammo yo'q. Ha, shunaqa ukam. Ya bizda pul ishlatib yurilmaydi, bir yo'la hashar bilan qilinadi hamma narsa. Siz Toshkentda bo'lsangiz, qanaqa hashar qilasiz? Agar xo'p desangiz, ayting, xarajatini ustalarimiz buni biz beraylik. Hashar bilan bitdi deb o'ylaysiz, tamom? Shunday qilsak bo'larmikan? Bo'ladi uka, nimaga bo'lmaydi? Qani ayting. Taxminancha bir 3 millionlar bilan bitib qolsa kerak-ku. 3 million? 3 millionga odamlar dasha quryapti-ku. Bo'ldi gap yo'q. 3 million berasiz-a? Bo'ldi. Aniqmi? Demak, boraman evaziga. Hada? Hada! 5 5 5 baraka toping. Ay! Yashin, endi aka bitta gapdim. Aha. Mana mana shu ukamga men bir valisept va'da qilib qo'ydim-da. Ey, endi ukam oshirib oldingiz-ku juda. Shu valisepetni matas kilo beramiz ukam. Matas. Muravey bo'lmaydi. Kelishdik. Muravey, bo'ldimi? Amin. Amin. Ayting. O'zlaridan bo'lsin. Mana shu uylarda yaxshi to'ylar bo'lsin. Alloh xayr. Aka, yaramga tuz sepdingiz-ku. Nimaga? Nima dedim? Xonadonlarda to'y bo'lsin dedingiz. Bo'lsin. Yaxshi-ku. Ha. Shu bog'orga chiqib uylanmoqchi edim. Atiga 2 million pul bilan o'tadi, ketadi aka. Juda oshirib yubordingiz uka. Insof sarf. Jami 5 million hisobga to'g'ri bo'ladi. Nima deyapsiz? Ketdik. Og'zim bir chekasan chiqishini. Bel og'rimagan. Qayt orqangga. Ukam, labbi 1 million bilan uylana olmaysizmi? 1 million bilan? Ha? O'tqisa bo'ladi. Yaxshi-ku. 5 5 5. Dada, turi. Jin, jin, tur qozi yanadigina. Chimchilagi uyg'onadilar. Nima? Toshkentga ketyaptilar, turi. Kim? Akam. Akang? Ha. Dada, aya, yaxshi qolinglar. Men Toshkentga ketyapman. 3-4 kunda kelaman, xotir olmayman. Voy, nimaga ketyapsan Toshkentga? Bilayinda aksiya o'ynalyapti, aksiya. Voy, voy, to'xta, to'xta. Askiya aytaman deyaptimi Toshkentga bo'lib? Askiya deyotgani yo'q, aksiya deyapti. Aksiya? Ha? Ha, turing. O'g'lingiz ketyapti. Omochi, men o'zim gaplashib qo'y. Hozir shashma. Amallab Toshkentga olib olaylik, erini o'zim bilaman. Bahodir. Ha, dada. A shunda ketaverasanmi, a? Loqal nima tikibdi? Nima yutibsan? Ashini aytib ket. Bitta uchastka bilan mashina tikilibdi. Xudo xolasi yutib olaman. Uchastka voy? Yo'q, uchastka. Hay, hay Bahodirjon, qayoqqa? Qayt. Aya, xavotir olmanglar, 3-4 kunda kelaman. Nech pul? Duo qilib turing. Xo'p. Samolyotga ketamizmi aka? Damasga ketamiz. Bo'lat, ketdik. Qadrdonlarim, ketdik. Uzr, ketdikmi? Ketdik. Nega ketdik? Qayoqqa ketdik? Yana 3-4 kunga ya? Voy olmasam. Siz o'zi qanaqa otasiz? Nimaga ruxsat berdingiz ketishiga? Shahar katta bo'lsa, hech kimni tanimasa. Uchastka yutdim dedi. Uchastka? Aksiyasida uchastka u yutdim dedi. 10 sotiq ekan, eshitmadingmi shuni ham, kar? Rostdan-a? Ay, yasha! Yasha var o'g'lim, yut, yut. Bu yutadigan bola hamma narsani. Bo'l sotamiz. Adahamjon! Voy, Adahamjon! To'xtang-ki. O'chiray, uyni sotamiz bo'ldi. Endi biz Toshkentga ketamiz. Alam qilsin. Xaslashdilar. Xaslashatganim yo'q. Chin, rostdan ham ketamiz. Malades, men o'g'lim yutong'ich bo'ladi, tushundingizmi? Bularni endi mana ularni. Shoshmang dadasi. To'xtang. Hali o'g'lingiz mashinaga borib o'tirgani ham yo'q-ku. Ha, qayoqqa ketdi? Kimnikiga boradi? Kim bilan yashaydi? Nima yeydi? Nima ichadi? Menga qara, bo'ldi qil, bo'ldi qil. Ey, xotin uy yutib turganda borib hozir yeb ichib o'tiradimi? Ha? Faqat yeb ichishdan iborat deysan-da bu hayot, ha? Bo'ldi, sot narsalaringni. Bo'ldi, men pomidorlarni ham. Xo'pding, shoshmang. Ha, namuncha shoshmaysiz. Hali ketgani yo'q-ku. Shoshib qilgan ishlarim sizga yoqmasdan qoldimi? Qani marhamat. Voy bu. Kimlar rasmlari bular? O'tir dedim. Bemalol joylashib ol. A, bemalolmi? Ha. Ukam? Choyxonada emassan, oyog'ing chirib o'tir. Xo'sh, maqsadga o'tamiz. Aha. Mashinangni bilasan? Bilaman. Pravang bor-a?
Borib hoz ko'rsataman. Uni gayga ko'rsatasan uka bizga emas. Aha. Hozir dadang bilan, onang bilan, singling bilan tanishtiraman. Yaxshilab tanib olgin. Tushundingmi? Ha, tushundim. Ertaga adashib yurmagin yana. Xo'p. Qara. Mana u sen dadang. Biznesmen. Ha, shu men dadammi? Ha, Baxtir aka. Qo'lda ancha muncha odam ishlaydi. A, meni dadam. Sen dadang. Vaqtinchalik. Tushundingmi? Ha, tushundim. Namchu jahldor bo'lmasa. Onang yo'qligida shunaqa, onang borligida o'zi asli mana bunaqa. Voyda! O'zingni bas. Besh, ayda xonaki. Farhod og'ir, vazmin, tadbirkor bola. Ha. U jiddiy, o'zini bunaqa tutmaydi. Ha, dadang nima desa xo'p degin. Gaplashganda hurmat doirasidan chiqma. Tushundingmi? Xo'p. Og'ir bo'lib yurgin. Xo'p. Endi seni onang bilan tanishtiramiz. Yaxshilab qara. O'o. Bu onang, Saida opa. Onang bilan gaplashayotganda har doim xushmuomala bo'lgan. Aha. Farhod har safar ishdan qaytayotganda onasiga gul olib borardi. Shu esingdan chiqmasin. Har kunimi? Har kuni. Har kuni gul olib boramanmi? Ha, har kuni. Voy. Pulda qatta olaman gulga. Biz olib beramiz uka. Ha, sizlar berasizlarmi? O'zimiz olib beramiz. 5 5 5 5 5 5. Davom etamiz. Og'ir vazn bo'laman. Og'irroq bo'l. Bu nazokat. Voy, dali. Ukam, bu singling bo'ladi. Eshitdingmi? Singling. Ha. Azgina og'zingni yig'ishtirib ol. Singling deb, anu. Ha, meni singlim. Aka sifatida singlingga juda ham mehribonsan, lekin tergab turasan, qattiq qo'lsan. Tushundingmi? Qattiq qo'lman. Erkalanishni yomon ko'rasan. Eshitdingmi? Mabodo taltay biror narsa desa, o'chir ovozingni baqirasan. Shundoq qizga o'chir deyman. Ha, shunaqa deyish kerak. O'chir ovozingni. Nima? Deyman shu qizga. Ha, deysan shu qizga. Nima deysan? O'chir ovozingni. Ha? Shunda mana unday bo'lib oladi. Endi asosiy masalaga o'tamiz. Diqqat qilginda yaxshilab ko'rib ol. Aha. Kim bu? Bu Malika. Farhod shu qizga uylanishi kerak. Mashingami? Ha, mana shu qizga. Lekin u qiz Farhodni ko'rmay turib, sovchilarni qaytarib olgan. Dadang bilan, ya'ni Farhodni dadasi bilan, buni dadasi qalin o'rtoq, quda bo'lishmoqchi ikkovi. Shuning uchun Farhod bu qizni uyda shopir bo'lib ishlay boshlagan. Ota-onalarining bu ishdan xabari bor. Sen shu ishni davom ettirishing kerak. U qiz hind filmlarini yaxshi ko'radi. Om Shanti Om ko'rganmisan? Om Shanti Om eshitganman. Mana o'sha film 50 marta ko'rib ol. Xo'p, yaxshi. Keyin anavi kim edi anavi ashilachi? Shohruh Xon. Qaysi Shohruh Xon? 90 60 90. Ha, o'zimizanikimi? Ana. Ha, xuddi o'zi. O'sha yaxshi ko'radi. Yana Malika Olivia salatini xush ko'radi. Olivia. Har safar Vilka bilan yeyishdan oldin salatni titib yedi. Vilkasi bilan azgina titib-titib keyin yedi. Har doim qo'lini yuvgandan keyin sochini to'g'rilab qo'yadi. Ha, sochlarini sochiq qilib, yog' bilan shim bo'lmasin. Tushunarli. Tushundingmi? Esan qoldingmi? Tak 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 tak. Adasi, opasi, singlim salatni Vilka bilan titib yedi. Bu ishga vijdonan qaragin. Men aytmoqchi bo'lgan narsalar shu. Qolgan mayda chuydalarni Jafar tushuntiradi. Nima endi? Mayda chuydalarni biz tushuntirarkanmiz-da? Siz katta odam bo'lib qoldingiz endi. O'ldik-ku bolaga 4 soatdan beri tushuntiraman deb. Nimaga siz meni pastga nerv qo'yib qo'yasiz? Nima degan gap bu? Nima degan gap bu? Nimaga men pastga tushunib olaman? Har doim shoq ol. Har doim meni kamsitganing kamsitgan. O'zing tushuntir bo'lmasa, men unda qilmayman boshqa. Sen nimangni bo'qraysan? Ko'zingni 4 soatdan beri menga shunday qarab tursa, ko'zingni yuboraymi sen bolam? А бул, а чүндирепс ки мана? Сегин-сегин чүндиреп. Э бала, сен менге ундай карамагы. Чүн, ржайма деп мен сенге. Ржайма. Чүндөм. Ундай болса жүдә һәм яхшы уке.
bu ketadimi keyin? Ha, juda bo'lmasa qum qog'oz bilan ish qilib ketkazsa bo'ladi. Voy. Voy, bu akang 2 kundan beri qayerlarda yuribdi, a? Hech bunaqa odatlari yo'q edi. Namchi xotir olas, keladilar. Voy, nima uchun xavotir olmayman, Nazokat onasiman, og'rib tuqqanman. Tag'in bitta yarimtaga elakishib qolgan bo'lsa, unda nima qilaman? Voy, yuragim. Ha, o'tirib sallami dodvoy qilib. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Voy voy ey. Men qara, peshingacha yotgani ham qo'ymaysanlar ya. Ertalabdan bag'ir bo'g'ri boshlaysanlar. Ob-havo qalay? Qaysi ob-havo haqida gapiryapsiz? Obbo, bunga gapirguni qoch. Kayfiyatingizni so'rayapman. Kayfiyatingiz qanaqa? Yo'q, kayfiyatim. Namuncha xavotir olasan? Keladi o'sha go'rsoq to'g'ling, keladi. 2 kundan beri yo'q. Qachon keladi? Qachon? Keladi, keladi. Assalomu alaykum. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bolam keldingmi? Qalaysiz onam, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Nima? Mana shunaqamidi? Og'irroq bo'l, jiddiroq. Haligi boshlandi. Ada yaxshimisiz? Ha. Sen o'chir ovozingni. Onam yaxshi olib turdingizmi? Ha, gaplasha qolingdi. Sog'inmadingizmi suyangan tog'ingizni? Siz ham ota bo'lib mundoq bir narsa deng. 2 kundan beri onangni xavotirga qo'yib qayolida yuribsan, ha? Qayolida yuribsan. Qani gapir. Nechi kun ketyapsan? Qayerga ketyapsan? Aytsang bo'lmaydimi, qovoq kalla? Asabiylashib onang sob bo'ldi-ku. Bu joylarni kimga quryapman men? To'y qilaman deb, yurtga osh beraman deb yaxshi niyatda qilyapman-ku. Nima? Quryapti onang shularni hammasini sen uchun qilyapti axir. Bilaman, bilaman. Shuning uchun ham onagini ham yaxshi ko'raman desizmi? Voy, bu xo'jayin planda yo'q edi-ku, juda ham kirishib ketdi-ku. Ha, xayr bo'lsin-da. Ha, ola qol endi, voy, bu tarang qilavermasdan ol. Qo'ymading, qo'ymading. Rahmat. Osh bo'lsin. Yo'q, arzimaydi. Aka. Sen o'chir ovozingni. O'chir. Oyi, eting, baqir urmasinlar. Voy, Farhodjon bolam, singlinga sal yumshoqroq gapir. Nazokat. Har doim shu ahvol. It mushugiga o'xshaysizlar-ya. Bitta choy damlab keling. Yumshoq muomala qilaymi? Ha, yumshoqroq gapir. O'chir. Uf, o'sha emami choyningni? Nima emingiz menga jahl qo'radi? Ada, nimaga? O'chir deganda o'chirdi, katta odam o'chir deganda o'chirdi. O'chir! Rahmat. Voy, oshirvordi-yu. To'xting. Bunaqa odatlaringiz yo'q edi-ku, toychoq. Ha, bu yangilik o'cha. Ha, endi qizingiz ham o'tqizib yordi-da, ada. Dadasi? O'g'limiz o'zgarib qoptimi? Ha? Endi qaysi ochiq mozorda yurgan men qayoqdan bilaman. Ovozlari ham o'zgarib qolganmi? Ovozini nima qilasan sen? Nima bu Alisher Fayzmidi? Sahnaga chiqib fonogrammada ashula aytadigan? Hollari ham kengayib qolgan. Ha, endi hol bir kengayadi, bir torayadi. Bu tabiat bilsang. Rahmat. Maza qilib choy ichdik. Onam shottaman. Oy, zo'r chiqibdi keksiz. Juda ham shirin pishirasiz-da. Maza qilib yeyapman. Xuddi men 1-2 marta keks pishirib yurganday gapirasan-a, bolam. Singling pishiradi-ku har doim. Endi onam siz pishirgansiz deb o'zim ishontirib yemasam, bu keksni yemayman, ochib ketaman-da. Gapni boshqa yoqqa burmagin-da meni eshit.
Xo'sh, qiz rozi bo'lsa, 3 oydan keyin uylanadigan bola, to'yda ham shu kal boshingni yaltiratib o'tirasanmi, yo sochingni o'stirasanmi? Bu stilni-ku, onam. Juda qizosan onasi. Mayda chuyda narsani ikir-chikirigacha qovlashtirasan. Senga shu kerakmi, baraka topkur? Menga qara. Menga o'xshab yashasa 3-4 yilda baribir mana unaqa to'kilib ketadi-ku. Choy quying. Voy, voy. Mana. Qaytardingizmi? Men qara. Malika bilan ishing nima bo'ldi seni? Hali ko'rmadim u qizni, endi ko'rishaman. Iye. O, nima deyapsan, Dodir? Hey. Ha, 2 kundan beri birga aylanib yuruvdik shaharda deding-ku. Ha, bugun ko'rmadim deyapman-da, adi bugun. Ha. Endi ko'rishamiz. Yaxshi, ancha o'rganib qoldim. Yomon emas, o'qishga borib qo'yaman, olib kelaman. Kinolarga tushamiz, muzqaymoq olib berdim. Yaxshi, yaxshi. Hatto qo'lidan ushladim, indamadi lekin. Qo'lidan ushlagan bo'lsang, u indamasa, unda qiz rozi. Demak, 3 oydan keyin to'y. Qatnayverasiz endi. Ha, qatnayman-da, qatnayman. Qo'lidan ushlatsa qiz rozi bo'lgan bo'ladimi? Men ham qo'lingdan ushlaganman. Ha, sap tushgansan-u? O'zi bu xonadonda ovqat yeyiladimi yoki yo'qmi? Hozir, hozir sizga. Qarnab yozdim, postog'ida yopishib ketdi-ku. Bo'pti, hozir suzaman. Sen nima qilib o'tiribsan? Tur, dadangga yordam ber. O'rgan. Bizda unaqa urf-odat yo'q lekin. Tur, aytganini qil. Ha. Aytdim, qo'ydim-da. Shavkat. Labay xo'jayin. Menga qara. O'g'lim 2 kun yo'q bo'lib ketdi. Xo'sh, qayoqda eding deb so'rasam, ishlarim bilan yuribman deydi. Nima bo'pti? Bu yog'ini qo'yaver, men o'zim surishtirib bilaman. Sen uni kuzatib yur, faqat sezib qolmasin. Tushundingmi? Bo'ldi. Bo'pti. Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Xo'p. Qo'shma. Aha. Bo'pmi? Bo'ldi, bo'ldi. Tushundim, tushundim. Bo'pti bo'lmasa. Ukasi qo'yadimi musiqani? Ha. Anaqa? Ha, tepadan. Tepadan qo'yadim? Ha, eshitiladi. Bo'ldi, xo'p. Gapingga ehtiyot bo'l. Tushundim. Chiqdi. Salom. Assalomu alaykum. O'tiring. Men har doim oldida o'tirardim. A. Marhamat. Rahmat. Ha, bir orqada ham o'tirib keting dedim-da. Boshqa safar. Om shanti yo. Om shanti yo. Uzr, mash filmni yaxshi ko'raman-da, berilib ketdim men. Qalay, yaxshi borib keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Qayoqqa boribman o'zi? Kecha qayoqqadir ish bilan boribsiz-ku? A, albatta, yaxshi borib keldim, rahmat, zo'r. Xo'sh, nimalar qildingiz? Nima ham qilardim? Sochimni oldirdim, xol qo'ydirdim. Nima? Qanaqa xol? O, tentay, nima deyapsan? Xolmas, pol. Uyi polini qo'ydirdim. Remont qildirdim de. Ha, remont qildirdim. Hali oshxonani, hammomni remont qilishim kerak. O'shanga 2 million pul kerak. Nabodo berib tura olmaysizmi? Voy, ahmoqiy. Oy, nima deyapsan sen? Qanaqa 2 million? Nima deyapsan? Ha, hazillashdim, hazillashdim. O'zi hali uncha yaqin bo'lmadik, to'g'rimi? To'g'ri. Choyga taklif qildimmi hech? 5 marta muzqaymoqqa taklif qildingiz-ku? Yo, choy ichdikmi? Yo'q. Ana ko'rdingizmi? Demak, men sizni hozir choyga taklif qilaman. Zo'r joy bor. Mayli. Ketdik. Aytganlarim esingdami? Aliviyaga buyurtma ber. Aha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'p bo'ladi. Marhamat. Oling. Yo, va alaykum assalom demoqchi. Bilasizmi, menga manga chipta aliviyada ipta kompot. Eng yaxshi ko'rgan narsam ertalabdan. Menga menyu kerak emas, sizgacha.
Menga ham shunaqa. Xo'p bo'ladi. Men hozir kelaman, Farhod aka. A, mancha hozir qo'lim yuvib kelayman, yo'masam hech narsa yeyolmayman-da. Qara. Diqqat, qiz ortingdan ketdi. Hushyor tur. Qo'lingni yuvib bo'la qol. Tanam dam dam. Yoqimli ishdi. Xo'p, rahmat, sog' bo'ling. Osh bo'lsin. Salatni yaxshi ko'raman-da. Nay, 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 nay. Aytit. Nay, nay, nay. Ko'plantit. Bu nima qilganingiz? Uzr, bu yaxshi odat emas, bilaman. Lekin salatni ishdan oldin titishni yaxshi ko'raman-da. Ha. Juda yaxshi. Barakalla. Buniga qarab turibsan? Ayi. Qalay nonushta yoqdimi? Rahmat. Magnitofonni yo'q. Ha? Magnitofonni yo'q. Nima? Ya, ashula qo'yib beringmi? Ha. Ha, xos, xos. Chorla, chorla, bitta chorla, chorla. Uzr, ozgina berilib ketdim. Sizga Shohruxxonning qo'shiqlari yoqadimi? Ha, ha, yoqadi. Fanatimanda Shohruxxonning. Nimani? Ketdikmi? Ketdikmi? Hop, hop. Hayde. Etmiysan, etmiysan. Hop, Bahodir, qatlingni. Kir. Mana shu seni ofising bo'ladi. Bugundan boshlab sen xo'jayinsan bu yerda. Dovduramasdan hamma narsaga qarab o'tirgin. Bo'ldi. Qolganini Jafar tushuntiradi senga. Ha, betga men xo'jayman. Menga bu ofis. Bu ofis menga. Senga 3 kunga. Ha, 3 kunga ham. Hamma yoqqa qarab o'tirgin. Xo'p. Tushundingmi? Savollaring bo'lsa Jafardan so'rayver. Jafar, keyin menga hamma hisob-kitoblarni olib kirib berarsan. Xo'p. Sen shu yerda o'tirib tur, men hozir kelaman. Opale. O. Haqiqatan ham chiroyli ofis ekan. Ne mamnun ekan, bosib ko'ringchi. Assalomu alaykum. Ha, eshitaman. Nima ichasiz? Choymi, qahvami? Ha. Menga bitta qora qahva olib keling. Xo'p, bo'ladi, hozir. Munis nima ekan? Zo'r ekan-u, ha? Assalomu alaykum. Farhod aka? Ha, yaxshimisiz? Hisobot ko'rasizmi? Hisobot? Ha, tayyorlab qo'ygandim. Tushlikdan keyin olib keling menga hisobotlarni. Bo'ladi. Xo'p. Ye? Ha. Demak, men uni uchib bossam siz kirasizmi? Bosib qo'yaman o'zingni hozir. Mana Malikaning yangi xizmatlari. Aha. Dugonasini aytishcha u Italiya tillasini, fransuz atirini, xo'p, ispan postinini, shuba. Ha. Eng oxirgi rusumli mashinani yaxshi ko'rar ekan. Tushundingmi? Mana bu kuryerlik agentligining tashrif qog'ozi. Xarid qilinadigan sovg'alar ro'yxatini berib, hisob raqamlariga pul o'tkazgimda Malikaning manzilini ber. Eshitdingmi? Xo'p, bo'pti. Ha, agar pul kerak bo'lsa, yordamchingga aytkin beradi. Bo'ldi, tushundim.
Ha kızım ders kılıyorsam mı? Vay gelin dedecan. Oturur oturur oturur. Bek oturup kalın dedesi. Aş. Oksin kalay. Kedi yaptı mı? Ya şerahmat. Ha berekelle. Meyen kara. Halige şubreyin atını beydi. Farhat eke mi? Ha Farhat Farhat. Ha Farhat. Hali Bahtiyar oğlu de. Ne miydi dede? Ya şinceki soradım kızım. Halige. Au tegecalik mi yaptım sanki? Yok. Telefon rakamını soradı mı? Yok, nimaga so'raydilar? Nimaga so'ramaydi telefonini? Voy. Bilmasam. Rostdan ham so'ramadimi? Yo'q deyapman-ku, dada. Yo, endi qizim san olib ketgani kelganda zvonayni chalib, ichini taqillatib, bizani bezovta qilmaydi-da qizim. Ha, uyquni buzib, telefon qiladi, chiqing deydi, chiqasan, ketaverasan bolam. Ha, tushundingmi? Xo'p, so'rasalar beraman. Anaqa bu kafe, mafeliga taklif qilyaptimi? Yo'q. Nega taklif qilmaydi? Nimaga taklif qilish kerak? Endi Malika, sen kim bu qizligini bilasanmi? Qizimni kafelarga olib kirib ovqatlantirgin deb cho'nchagiga pul solib qo'yganman uni. Ha. Shuning uchun taklif qilsa kirgin, u bu narsa qoningni to'g'lab olgin. Xo'p. Xo'p dadajon. Tushundingmi? Kino pinoga taklif qilmadimi? Yo'q. Borgin, borgin. Yangi kinolar bor hozir, ko'rib olgin. Dada. Dadangning gapiga quloq solgin. Ha, turmushga chiqqaningga kinoga olib boramiz seni. Nima deyapsiz? To'g'ri mana. Bolaliging hali ham qolmabdi qizim. Voy, rasmlar. Qarang. Voy. Davolayam, ras vaqtsan-da. Ana og'zini qinchaytirib aytadigan bola shakli televizorda ko'rganman. Shohruxxon. Endi sovchi kelyapti, turmushga chiqay deb turibsan bola. Dada, hali o'qishim bor-ku. Ha, bo'pti. O'qishing bo'lsa o'qishing o'qi. Faqat Farhodga qo'pol gapirma, xo'pmi? Ha. Ha. Bu ko'yni ranjiydi-da. Har holda yigit kishi-da, to'g'ri manasi. Ha, dada. Ko'yni ranjiydi. Xo'p, dadajon, xo'p. Ha, men. Yering dadasi. Bo'pti, bo'pti. Darsingni qilaqa qizim. Damam olgin qizim. Mayli oyijon. Anu omon 200 kilo pomidor pulini tashab ketdimi? Qani? Yostiqni tagida. Qaysi yostiqni tagida? O'zimizni? Tovba. Berdim. O'g'limizni ham chiqib ketganiga mana 3 kun bo'ldi. Ha, ota bo'lib xavotir ham olmaysiz, ha? Sen qayoqdan bilding xavotir olmayotganimni? Ha, ko'rinib turibdi-ku, xayolingiz mana, mana bunda. Meni xayolim bu yerda bo'lsa ham, yuragim hozir o'g'limni oldida. Tushundingmi? Albatta xavotir olaman men ham. Otaman-ku. Bosh farzandim, o'g'lim. Bu bola emas, boshqa bitgan balo bo'ldi. Nima qilib yurgan ekan? Bunaqa ketishda biz hozir hech nimaga ulgura olmaymiz. Mana o'tgan kuni o'g'lingni sinfdosh o'rtoqlari kelib ketdi. Hasharga deb kelishdi, o'zi yo'q. Nima deyman, uzrimni so'rab ketqizib yubordim. Oshxonani ta'mirlash kerak. Mana ham tomni lombas qilish kerak. Mana buni salafani almashtirish kerak. Yerni chopiq qilish kerak. Qo'ylarni junnini olib tashlash kerak. To'g'rimi? To'g'rimi? Bunaqa ketishda biz hali kustugul qishga ham qolib ketamiz. Qishdan keyin bahor, bahor o'tib keyin yana yozga kelamiz. Men o'g'lingizni o'ylab xavotir olsam, siz bo'lsangiz ish to'g'risida tashvishlanasiz. Qanaqa otasiz o'zi? Men seningcha hozir xavotir olmayapman-da? Hech narsani bilmayman. Toshkentga borib o'g'limni topib keling. Bo'pti. Agar bugun kelmasa, o'g'ling. Xo'sh. Ertaga borasiz-a? Ertaga ham kelmasa, o'g'ling. Menga. Ye. Yam kelmasa agar. Ha? Mana xuddi shuna o'tirishdi. Kutamiz o'g'lingni. Boshqa ilojimiz yo'q. Voy o'lmasam. O'tiraveramizmi? Mana shunaqa olma pish og'zimga tushdi deb. Mana yot ola qo. Og'zingni ochsang, akras olma ham tushadi. Bu je unaqa qiyin masala emas-ku. Mayna qilmangi. Top keling o'g'limni. Topib kelasizmi yo'qmi? Men topib kelaman. Hech narsa tashlab ketmagan-ku. Telefon raqamini bilmasak, qaysi o'rtog'inikida yashayotganini bilmasak, ochiq mozordan qidiraman uni. Bilmadim. Qayerda bo'lsa ham topib kelasiz o'g'limni. Hammasini adashtirib yubording. Nechtaga keluvdim, nechtasini sanovdim-a?
bilmayman. 748 749 790 sotamayman shekilli bolalar. Ko'kligicha olarmikin degin buni. Adam bo'lsa, olmasa kerak. Iya, Farhodjon. Yaxshi bo'ldingizmi oshna? Siz bejola dam dolavering, xo'pmi? Men Bahodirman Anjandan. Eshi, piyoz paya, hammomda yanidagi 3-chi rovotda yashayman. Bejola o'tiraverasiz. Dadangiz bu yuz yaxshi. Hech his qilmang. Siz bejola dam dolavering. Siz o'rningizga mana men rol o'ynayapman-da. Sizni uylab joylab qiladigan menmi oshna? Farhodjon? Ey Farhodjon. Farhodjon, rangingiz oqarib ketyapti, sezyapsizmi? U bugun so'rab qo'ysa ko'rishmadik, xo'pmi? Oling. Assalomu alaykum dadajon, oyijon. Yashayotganingizlar. Va alaykum assalom qizim. Kel, choyni ichib ol qizim. Yo'q, rahmat. Azonda choy ichganman. Bugun dam olish kuni-yu, yo'l bo'lsin. Farhod akam kelgandilar. Xo'sh. Kutib turibdilar. Mashina haydashni o'rganmoqchi edim. Voy, dadasi. Bu amakingni o'g'liga aytaman. Instruktor beradi, o'sha o'rgatadi. Ovora qilib nima qilasiz dadajon? Farhod akam borlar-ku? Men qara, og'aynimning o'g'liga yana so'rab kelishdi, rozi bo'laylikmi? Yana shu gapmi, dadajon? Qo'ysangiz-chi, hali yosh bo'lsam, o'qishlarim bor-ku. Ha, o'qishlaring bo'lsa, bo'pti, bor. Farhod akam kutib qoldi, qizim. Chiq, kuyov bilan kuttirmagin. To'ppa to'g'ri. Nima dedingiz? Ya, chiqmaysanmi, tez odamni ko'p poylattirmasdan. O'tirishingni qara. Mayli, yaxshi qolinglar. Darrov chiqib ketyapman dada. Xayr. Xayr, ehtiyot bo'l qizim. Xo'p. Voy, bu nima deganingiz? Sal bo'lmasa bilib qolardi. Cho'rtaga qilmayman, og'zimdan chiqib ketdi. Bugun yakshanba-yu, nega chaqiribdi? Bilmadim. Chaqiribdi-da, o'z chiqsin bilamiz. O'qish yo'q, ha? Yo, bugun o'qish yo'q-ku. Kutaylikchi. Bo'pti. Aha. Darrov so'ra. Xo'p, hozir chiqsin. Ayt birorsan. Gaplashib qo'yaman, xo'p. Bo'l-bo'l chiqdi. Xo'p. Assalomu alaykum, Farhod aka. Salom, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Bugun qish yo'q-ku, nima chaqirdingiz? Mashina haydashni o'rganmoqchi edim. Ha, men siz avtoshkola yo'q borib qo'shim kerakmi? Yo'q. Ha. Siz o'rgating deb yotdim. Man. Mayli, o'tiring. Bo'pti, ketdik. Xo'p. Xo'p. O'zimga qarab bor. Xatolarim o'zimga bo'ldi dushman. Atrofingda aylangan sadosiz dushman. Qanida suhbatlashsam to'yib. Orom topsam bag'ringa boshim qo'yib. Aytolmayman ko'zlaringga. Aytolmayman yuzlaringga. Ketolmayman bir so'z tinglama. Ketolmayman bir so'z tinglamay. Hayotim yagona, bir tonim.
qaytarman deb, ammo jimgina qaytaman ta'zirimni yeb. Birinchi sen aytsang bo'lardi onson, qalbimdagi izhorim sochardim shu on. Aybim sezib yuzingga qarolmayman, dilingda ne borligin so'ralmayman. Boshqa joyga bora qolaylik. Yana boshqa joyga boramizmi? 5 yil bo'pti-da gummi ham aytganiga, gummi qolaylim. Ha. Ketolmayman bu so'z tinglamay. Assalomun jonim shukrim manam. Aytolmayman, aytolmayman ko'zlaringga. Aytolmayman, aytolmayman yuzlaringga. Ketolmayman, ketolmayman bu so'z tinglamay. Hayotim hayolim yagona. Arzimaydi. Sizga yoqqan bo'lsa xursandman. Mayli, men boray bo'lmasa. Xo'p. Xo'p, yaxshi qoling. Mayli, rahmat. Bilasizmi, men sizga eng kerakli gapni aytish esimdan chiqibdi. Gapiring. Men sizni xo'sh sizni men haligi judayam men sizni hal men sizni judayam haligi men sizni ertaga ertalab o'qishga borib tashlayman, xo'p? Xo'p, shuni gapirish shunchalik qiyinmidi? Farhod Saidovich, mana bu sug'urta kompaniyasidan. Aha. Bular nima qilishim kerak? Ko'rib chiqishingiz kerak. Aa. Sizda o'zi fokus degan narsa bormi? Bor. Shunday fokusniroq bir g'alati zira ta qolsdi. Axir bu zirani tug'ilgan kunimda o'zingiz sovg'a qilgansiz-ku, taqib yuring har doim deb aytgansiz. Menmi? Demak, yarashib turibdi sizga. Siz bilasizmi, sizchi endi boshingizga shlyapa olingda, mana shu zirey bob bitta ko'zingizni taqib, bo'yningizga sharpari boylasangiz, вообще dahshat turadi. Xo'p. Xo'p. Ketsam bo'ladimi? Xo'p, chiqib ketiring. Ha, Mahamajon. Qalay xursandbek? Qanday, eshitdinglar yaxshimi? Yaxshi. Deraza deylarchi, deraza deylar. Ular ham zo'r. O'lingizni ko'rdim Toshkentda. Ha, yaxshi ekanmi? Marhamat. Mana, mana hozir kirib ketdi. Qayoqqa? A o'zini uyiga hashamatli hovli joy yutibdi-yu. Men o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Hozir ikkita odam topshirdi-yu shu uyni. Yo'q-a? Ha. Toshkent shahridan uy yutibdimi? Ha, yutib oldi. Kattakon qasrni o'zi butun qishloqni qilsa bo'ladi. Nima? Ha. Yo'q. Aliga nima dedi? Qayerda u? Toshkentda qayerda joylashgan u uy? A, anu Olmazor mavzesi, Oqtepa mahallasi. Oqtepa mahallasi nomer necha? 3. 3. Ha. Bo'ldi. Mahamajon. Bitta o'tirish mendare. Mahamajon. Alo. Alo. Adamjon. Ha, Adamjon. Oke. Parni Tbilisis bilan sotib yoraman. Ichida 1 tonna pomidor bilan sotib yoraman. Mana olmalari, rayhonlari bilan sotib yoraman. Chiq, pulni olib chiq tezroq. Hozir chiqaman. Uy yutibdi o'g'lim. Hey, xotin. Xotin, yig'isin lashlashlaringni. Tinchlikmi? Xo'sh, muammolarni soldingmi? Chiqib solish. O'tay, qo'yamiz. Bir nima qilamiz? Faqir kerakmi shu senga? Assalomu alaykum. Bilmayman, jim tur. Valiyim assalom. Qatsator o'g'limisan? Yaqiga. Buni berish bo'yamiz. Mayli. Men senga sovg'a. Nima qilaman buni? Suv sepib berasan. Oilalarga salom degan. Endi biz Toshkentda rangida sepamiz. Uy oldik. Biz o'sha yerda. Shunday ha. O'chirib ketyapmiz. Yaxshi boringlar. Kela qoling dadasi. Qani siring. Mayli. Yaxshi yetib olinglar bo'lmasa. Sog' bo'linglar. Boy narsani olib chiqib ketur. Tekin, olib chiqib ketur.
tepa mahallasi 3-uy mashimi uka. Masha, masha aka. Rostdan shumi? Ha? Sizlar nima qilyapsizlar? Kafedra yapsiz. A buni hammomga yopishtiradi-yu. Yerga yopishtirib chiqishlarini qara. Ey, ey, mayli hal turish qilmasdan tez-tez ishlash. Ha. Ey, qara u yiqar xotin. Qasi? Qara yer ichkariga kiramiz. Men bugun uydaman, ortiqcha muammo yo'q. Shuning uchun Bluetooth vaqtincha quloqimdan olib qo'yaman. Ey, kimdir keldi, o'zim qo'raman, xo'p? O'g'il, yashavor faxrlanaman sen bilan. Ay yashavor o'g'il, bilgan edim. Ha, quyoshga o'xshashini qara bilan. Assalomu alaykum. Ye, va alaykum assalom. Ha, chochib bekor o'ldiribsiz. Bular peshininga nima qildi? Ha, ko'rish, ko'rish. Ha, o'ynagan o'yiningdan o'rgilay. Boplatsan, boplatsan. Mana shunday, mana shunaqa uylanib berib-yuborar ekanda. Men Men qara, yaxshilab ko'rishmaysan mana bular. Ha, bu haliga anaqada shokda, xayoli parishon. Avishol qo'lim ishlaydi qara. Ey, mana bu yog'igacha hali salapan baylaymiz. Yaxshilab salapan tutamiz-da, anaqa qilamiz, teplitsa. Yo'q, mol boqamiz. Mol boqqanda ham har bitta ustinga katta-katta mol bog'lab qo'yamiz. Lekinchi, lekin o'g'lim, ustalaringa gap yo'q. Endi nima qilamiz? Bu yo erkaklarning uyi bo'ladi, mana bu yo ayollarniki bo'ladi, maylimi? Yetadimi senga? Toshkentda yashayman. Assalomu alaykum. E bu kishi prana bo'lsa kerak. Lekin qo'lingiz dard ko'rmasin. Mana shunaqa uylarni qurib, bitqazib, haligi sovg'a qilib berib yuborar ekansizlar-da. Ha, bo'ldi. Qani iloho amin, qo'lingiz dard ko'rmasin. Biz ham shu uylarda yayrab yashnaylik. Iloho amin, bizga bolalarimiz, mana shu bolalarimizning bolalari hammasi mana shu uyda tub qo'yib pala yotsa, iloho amin. Iloho amin qilasanmi, bolam? Qani iloho amin. Ha, yasha. Demak, haligi aksiyalarda shunaqa uylarni qurib, yutuq sifatida berib yuborayotgan ekansizlar-da. Lekin qoyil, himmatingizga balla. Ofarin, ofarin. Lekinchi, o'zi bo'lmasa kerak shunday qilib qurish, ha? Ha? Gap yo. Zo'r, usta, zo'r. Bizga juda ham yoqdi. A bu gapirib qo'ying bu narsa deb. Xush kelibsiz. Rahmat. Xush kelibsiz dedim menga. Voy, o'zingiz xush kelibsiz. O'zingiz xush kelibsiz. Ha, bu uy bizniki bo'ldi. Mana o'g'lim yutib oldimi? Askiyada, nima edi? Haligi aksiya, askiya, aksiya. Ha, yutib oldimi bo'ldi-da. Uy bizarniki endi, xudo xolasa. Kelib turinglar. Bir oiladan keyin chaqiramiz. Xo'p, nariga qo'lida maza qilib qimiz ichamiz. Turgan yigitcha bizni o'g'ilcha bo'ladi. Hazillashyapsiz-a? Gapni qarang, ketib yuborgan gap bo'ldi-ya. Ey, o'zicha odamni ish yurishib qolsa-chi, otalari ham ko'payib qoladi, qarindoshlari ham ko'payib qoladi. Ey, to'xtang, to'xtang, to'xtang. Bahodirjon. Miyam kitirasiz deb qoldi. Biz o'g'limiz. Jim tursiz o'g'lingiz. Bitta narsaga menda hozir shubha tug'ilib qoldi. Bu siz o'g'lingiz bo'lsa. Xo'p. Bu kim? Voy voy. Nimalar deyapsiz? Kim bo'lardi? Qayerdan bilaman uni? Bu kimmi o'g'li? Ha, o'g'lim, meni o'g'lim bo'ladi. Buning otasi kim? Ha, siz? Siz bo'lmay kim bo'lsa yana? Balki men haligi tog'ga uzoq vaqtga chiqib ketganimda, ha? Uylarni qurdirib qo'yib, kamiga yana bolalarni tug'dirib qo'yib, endi sekin meni o'yindan bo'rt qilmoqchimisizlar, ha? O'zingizni bosib oling, gapam o'lsin. Sharmanda, uyat bo'ladi. Mana qaranglar, Boytamir bemalol gapiryapsizlar. Meni o'g'lim, Bahodir, meni ismim Farhod. Bilaman odamlar Baxtiyor aka. Men mana shu uyda 20 yildan beri tug'ilib katta bo'lganman. Mani bitta odam bor, bo'ldi. Mani ikkita odam yo'q. Hoy, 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 bolam. Hoy. Bo'lsin-san-ku. Voy. Bahodir. Bizni aldashing mumkin. Lekin meni yuragimdan ketinglar, oling bolangizni, chiqib keting, chiqib ketinglar. Ey, Bahodir. Ey, qanaqa Bahodir? Mani ismim Farhod. Chiqib keting bu yerdan doimma. Ada, bir narsa desangiz-chi. Chiqinglar. U bizning o'g'limiz. Ey, qanaqa siz o'g'lingiz, men bularning o'g'illarimman. Menga qara. Men o'g'limsan sen. Yanglishmagin bolam. Jam. Jam. Bahodir. Nima bo'ldi? 4 kun Toshkentda yashab o'zingga ota topib oldingmi? Anjonli ota kerak emas bo'lib qoldimi tug'ishganing, ha? A bolam. Qayoladan keldik seni deb. O'shalarga qaytib keturinglar. Men sizning o'g'lingiz emasman. Onang to'g'ri gapirdi. Meni aldarsan. Onangni aldarsan, mana bu odamni ham aldarsan balkim. Lekin menga qara. Mana buni aldolmaysan, tushundingmi? Men buni tegib yetaman baribir. Bolam. Bolam, nahotki onangni tanimayotgan bo'lsang. Chiqib ketinglar dedim. Bo'ldi, bo'ldi, baqirma. Baqirma, yur o'g'lim. Yur sen ham oldimga tush. Bahodir. Oldimga tush. Bahodir, bolam. O'g'lim? Mani o'g'lim demang. Adam bor mani o'g'lim deydi. Bahodir, adashyapsan.
Bugün o'z otangdan tondin ha o'g'lim. Yur, yur. Ha, dadasi? Nima shovqin, tinchlikmi? Ha, eski tuski narsalar olaman deb kelishibdi. Hey, qurilishi bitmagan xonadonda eski narsani o'zi yo'q sizdan boshqa. Qo'shninikiga chiqarib yuboring. Xo'p bo'ladi. Ne umid bilan o'stirgan farzanding. Tovba. 3-4 kun ichida o'z ota-onasidan tonib tursa-ya. Ey xudoim. Bo'ldi, ketdik. Qayoqqa? Oysha xolaynikiga. Uyga-da. Uyni sotdik-ku. Telefon. Telefon. Ol telefonni. Tushib ketdi. Ol. Ber. Mana. Adahamjon. Adaham. Ol. Alo. Adahamjon. Aka. To'xtab turish. Ha. Teplitsani buzmay turish. Nimaga? Tinchlikmi? Ha? Buzyatuvdingiz fikringizdan qaytdingizmi? Meni ishlari bitdi. Uyni qaytarib olasizmi aka? Bir soat Andijonda bo'laman, ashna. Alo. Alo. Qalaysan? Yaxshi. Nimaga? Farhodni ko'rib qoldim hozir. Soppa-sov yuribdi, hech narsa qilmagan. Tushunarli. Nima qilamiz? Qayerda ko'rding? Yana bittasini boshini aylantirib yuribdi. Xo'p, hozir yetib boraman. Tinchlikmi? To'xta. Ha? Nima gap? U meni tuyg'ularim bilan o'ynashdi. Yuragim o'yinchoq qildi, aka. Kim u? Qodir. Qodir? Xoningga bor. Men 5 daqiqaga kirib chiqaman. Mayqara qodirmisan? Yo, nondirman. Xo'p. Turtomas kafeni yaqinda o'shdi. Oqlagan. Mayqara qodir kim oralaringda? Qodir. Ha? Qodir kim deyman, qodir? Men qodir. Sanmi, Mamalik akasimi? Men. U menga qaraginsa o'chadi. Tushunmadim manu, man telefonim qani o'zi, man bitta allo qilsa butun mahallam yetib keladi. Tushundingmi muammo kerakmi senga? Nima? Oke, mashinasi deganim yo'q, bu odamni ham tanimayman, nima qilib o'tirman, bilmayman o'zi. Sirvatdan. Men qara, nima xafa qilding meni? Men qara, men qara. O'g'anim sevgan emas. Men faqat gaplashib berganman, aka. O'zi uyalganiga iltimos qilganida og'anim uchun gaplashganman. O'g'anim deysan? O'g'aning gaplashsa gaplashursanmi? Ha, o'g'aning uchun rolini urasanmi birov nomida? Ha, men. Aka kechiring. Taxminanchi bir 3 millionlar bilan bitib qolsa kerak-ku. Bo'ldi. Uzr. Siz bejala dam olavering. Siz o'rningizga mana men rol o'ynayapman-da. Shu bahorga chiqib uylanmoqchi edim. Atiga 2 million pul bilan o'tadi ketadi aka. Shularni hashar qilib yaxshigina ta'mirlashim kerak. Vaqtim yo'q. Yordam beringlar. Ay, oyog'im. Turolasizmi? Tez yordam chaqiringlar. Hoy, kim bor? Yordam bering. Yo'l tinchlikmi? Urib qochib ketishdi. Hozir. Jin ursin, eshikni ochoring. Ay, oyog'im ayolsak, sekin chiqing. Ay. Sekin. Sekinroq. Ay. Ana. Ay. Siz ham o'tiring. Sizga katta rahmat, uka. Arzimaydi. Bu yaxshiligingizni hech ham unutmaymiz. Ya qo'ysangiz-chi. Agar bizdan qaytmasa, Xudodan qaytsin. Rahmat.
bular kelinmi? Haligi. Qo'sha qaringlar. Shirin shakar farzandlar bersin, baxtli saodatli bo'linglar. Yana bir bor rahmat sizlarga. Tanjoningizlar sog' bo'lsin. Yaxshi inson ekansizlar. Baraka. Rahmat aka, rahmat. Nima qilyapsiz bu yerda? Ha, nima qilyapman? Farzandimizni kasalxonaga olib kelganlarga minnatdorchilik bildiryapman. Rahmat sizlarga. Rahmat. Arzimaydi. Bitta minnatdorchilik 10 soat bildiring endi. Ha, 4 soatdan bitta to'n olib kiygizvar qoling bo'lmasam. Ey, bo'ldi qil. Uzr. Yaxshi holat bo'lmaydi. Uf. Namuncha uzr so'raysiz? Bolamiz olib kelishgan bo'lsa, olib kelishgandir, nima qildi? U bilan o'zlarini vazifalarini bajarishgan. Ey, bo'ldi qil. Yuring, doktorga uchrashishimiz kerak. Xo'p, aka, rahmat sizga. Sizga ham rahmat. Omon bo'linglar. Bir xotin nomusga o'ldirding-ku. Farhod aka, nega haliga ayol baqirganda jahlingiz chiqmadi? Siz o'rningizda boshqa odam bo'lganda gapirib tashardi. Yaxshilik qildingiz ularga. Endi men bitta odamga jahl qilib boshqa birovlarga yaxshilik qilishdan to'xtashim kerak emas-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Men yaxshilik qilishdan hech qachon to'xtamayman. Zo'r odatingiz bor ekan. Bu odat menga adamdan o'tgan. Tarbiyalar shunaqa-da. Xudo xolisa, meni ham farzandlarim mana shunaqa tarbiya olishadi. Bunga jon jahdim bilan tirishaman. Va'da beraman. Assalomu alaykum. Xo'sh, Farhod Saidovich, qalay? What that? Zo'r. Haligi do'stingizga yana kelasizmi so'rab? Xo'p, kirsin. Kirsinlarmi? Ha, kirsin. Ay. Zo'r. Voy, lampa shisha. Ye, keling. Qalaysan, tuzumisan? Rahmat. Tinchmisan? Qani, marhamat. Hop. O'zing qalaysan? Rahmat, tinchmisan? Yaxshi, og'ayni. O'rta, mana bu 5 yil oldingi olgan qarzim. Shuni olib kelgandim, uzr. Vaqtida bera olmadim. Qarz. Menga. Senga. Nech pul? $5,000. $5,000? Aha. Oting nima edi? Umidman-ku, tanimadingmi o'rta? 11 yil bitta sinfda o'qiganmiz-ku. Ah! 11 yil bitta sinfda, Umid. Ha, Umid. Umid o'rta, uzr. Men yoz faslida sochimni oldirdim, o'sha azgina olib turib shakllı tanomadim. O'z yoshligingdan sochingni kalga oldirib yurasan, o'rta? Yoshligimdan beri. Yoshligingdan. Uzr, o'rta. Unda haligi anu anchadan beri ko'rishmayapmiz. 11 yil bo'ldi maktab bitirganimizga. Tanomadim, uzr o'rta. Shanba kuni birga choyxonada o'tirdik-ku. Shanba choyxonada osh yedik. Shunda qarzingni ham so'rading. Buni. Shuni. Ha. Uzr. Ha. Anchadan beri uxlamayotgandim-da, o'shanga charchanman, to'liqimman shekilli. Voy, choyxonada ertalabgacha uxlading-ku, o'rta? Men uxladim. Ha, choyxonada? Ertalabgacha. Ertalabgacha. Unda ishlashim kerak, o'rta, ishlashim kerak. Men mehnatkash bo'laman, qonim qaynab ketyapti. Nimalardir yetishmayapti o'sha o'rta. Ishlashim kerak. Ishla. Marhamat, u bu yerdan bo'lsa murojaat qilarsan. Sog' bo'l. Xo'p, o'rta, rahmat. Xo'p, chiqmadimmi? Ha, mayli, xijolat bo'lma. Boshqa sinfdoshlarim qarzi yo'midi mendan? Yo'q, qaytanga seni Sanjardan $1,500 qarzing bor. Bo'pti. Eslamadim. Assalomu alaykum. Va alaykum. Ada, yaxshimisiz? Bir sinfdoshim bor edi. Umid degan. 11 yil bitta sinfda o'qiganmiz, tanidingizmi? Xo'sh, gapirchi. O'sha 5 yil oldin bitta omonat oluvdi. $5,000. Qancha? $5,000.
Xo'sh. Ishlari yaxshi bo'lib ketgan ekan, qaytarib olib kelibdi. Xo'p. O'shani biznes qilgan deb bergan pulingizdan beruvdim. O'shani olib kelibdi-da. Shuni sizga olib keldim. Mayli, o'zingni kam ko'stingga ishlataver, o'g'lim. Yamanda yetarli-da bor. O'shanga siz ishlating. Unaqa bo'lsa onangga bera qol. Har holda pul ayollarda yaxshi saqlanadi. Onamga o'yiz berib qo'yarsiz? Faqat onangga aytmasang, olib qolaman. Ha, aytmayman. Mayli. Bo'pti-da, yaxshi yotib turing. Umringdan baraka top. Aytganingiz kelsin. Rahmat. Sog' bo'l. Xo'p. Shunaqa gaplar. Meni er sifatida ko'rasanmi o'zing, ha? Ey, xotin bilan nima qilding? Hammasini gapirib ber. Qo'rting, qo'ling. Xotin kishi erni topganidan qanoatlanib ketdingmi? Men qanoat qilmayman. Men kimman o'zim? Qo'lingizni paxsa qilmaymanga. Boring. Ya, to'xta. Oxirigacha eshit. Bir umr qonimni ichib kelasan. Men nima qildim? Qoningizni ichib, ha? Nima qildim? Ey, chumoliga o'xshab tashib kelaman. Meni yaxshi gaplar bilan kutib olish o'rniga uyga kirmasdan chaqasan. Nima qildim? Nuqul ilonday chaqishdan jonimga tegdi. Mana shundoq to'ydim. 25 yilda butun qonimni ichib yubording. Mana ota-onangdan qolgan uylaringchi, hammasi o'zingga tushdi. Tushundingmi? Nima qildim? Ota-onamdan qolgan uylar deb. Qo'shqirma. Menga qara, ovozingni ko'tarma menga. Ko'taraman ovozimni. Mana shu yerimga keldi, ol bolalaringni o'zingga tushdi. Hammani tashlab ketdim, tushundingmi? Ota yoqqa. Oye, tinchlikmi? Yo, o'chir ovozingni. Uf, yana shu ahvol. Oldin ham bo'lganmi bunaqa? Voy, aka, oydan tushganmisiz, har doim urishadi-yu. Ha. Qanaqa chidab yashayapsizlar? A? Qanaqa chidab yashayapsizlar deyman shu ahvolga. Iloj qancha? Chidamiz deyman. To'g'ri. Kanishda shunaqa bo'ladi. Onam meni ismim Saida, meni gapim gap bo'lish kerak bu xonadonda degandan keyin. Adamlar ham meni ismim Xursand, meni ham gapim gap bo'lish kerakmi, mamincha qatiyabi deganlardan keyin. Aka, Xursand emas, Baxtiyor. Nima farqi bor? Ma'nosi bitta-yu. Xursand, baxtiyor, radis degani. Tushundim. Xullas, hammasiga boru, sani oying aybdor bilsang agar. A? Oyimiz aybdor. Sani oying, mani oyim. Mani adam, sani adang. Sen mani singlimsan, men sani akayimman. Xullas, uzoq qarindoshmiz. Aka? Tomiz, ketib qolmaganmi? Bilasanmi, sochimni oldiruvdimda 3-4 kun oldin. Sal olib turdi shekilli, miyam aynayapti. Ahamiyat berma, xo'p, 10 yildan beri sochimni oldirmayotgandim. Aka, yoshligingizdan beri kelasiz-ku? Obbo, yana shu gaplar boshlamayaptimi? Bo'pti, yaxshi yotib tur. Soatingiz necha bo'ldi? 12. Eh, 12 gacha ham o'tiradimi? Tovba qildim. Hamma ish bo'yapti. Yaxshi. Yo'da, butun maqos. Assalomu alaykum. Adadim mana ablah. Ada deyishga qaraq tiling bordi. Qaysi vijdon bilan, qaysi iymon bilan kelib tuppa tuzuk xonadonni aldab turibsan? Qayerda tarbiya ko'rgansan-a, O'g'li kasalxonada yotganidan foydalanib, birovni uyga kirib olib, yana qanaqa hunar ko'rsatmoqchisan? Yana qanaqa konsertlaring bor, o? Men hozir tushuntirib beraman. Qara, tushuntirib beraman sizga, to'xtab turing. Yaqqa ketdim. Qo'lingizni torting, nimalar bo'lyapti bu yerda? Nimaga uryapsiz meni bolamni? Kim bu bola? Ya? Kim bu bola sendan so'rayapman? Meni bolam, o'g'lim. Shu seni o'g'lingmi? Sen tuqqanmisan shu bolani? Ha, men tuqqanman. Hoy, qanaqangi tovumi yaxma xotinsan, ha? Bu seni o'g'li emas, bu qallobku, mashennik bu. Tuppa-tuzuq odamlarning uyiga kirib olib hunar ko'rsatib yuribdi. Jinni bo'lib qolganmisiz?
Nimalar bo'lyapti o'zi, a? Sal tushuntiribroq gapiring menga. Hoy, menga qara, seni o'g'ling kasalxonada yotibdi. Bu Farhod emas, Farhod emas bu. Men hozir sizga hammasini tushuntirib beraman. Men ismim Nimaga Farhod emas? Men ismim Baraka Topkir. Nega holi unaqa? Nega ovozi bunaqa deb savol beraverding-ku? Men ismim Bahodir. Men siz o'g'lingiz emasman. Abla, yedirganini qara. Men o'g'lim emasman. Yo'q. Men o'g'lim qani? Kirmas menga malika o'zingizlarni qulinglarga buyursa kerak emas, o'zim o'ylab olib qishloqni yopib turaman. Ah, hop ketaman. Shunaqa bo'lsa o'ldirib qo'yishasan meni. Ildim men bunaqa fanvan turmushi. Dadangni qadr bilmayapti. Hozir qayerlarda yurgan ekan? Yigirma besh yildan beri menga chidab yashab kelgan ekan. Meni qadrlagan ekan. Men bo'lsam har vaqt har doim ularga nisbatan hurmatsizlik qildim. Doim o'zimni gapimni ma'qullab keldim. Axir u erkak kishi-yu demadim. Mana shu ikki kunda 25 yillik qadriga yetdim. Oyi, dadangsiz uyimiz hovullab qoldi qizim. To'g'ri, dadangni qadri juda ham bilayapti. Mana shunaqa bizni qadrimiz darrov bilinadi. Men o'zim ahmoqman. 25 yildan beri shu ishni qilishim kerak edi. Yana 3 kun tushmay shu yerdan ko'raman ahvoling ne kechar ekan. Hozir tez chiqaman. Aha, xo'p. Mana shu yerda bo'lib turaman. Mayli. Xo'p. Qatasizlar? Uchalim yo'g'di. Shu yerdan? Ha, o'zgarish bormi? Hozircha yaxshi, natijalar yaxshi, a? Xudo xolisa yaqin kunlarda yaxshi natijalarga erishamiz. Dadajon, sizni sog'indim. Yuring, yuring. Hozir bola bilan ishing bo'lmasin. Nima desam indimi? Kim bu bola? Keyin tushuntiraman. Ha? Men qara. Adang yo'qotib qo'ydingmi? Yo'q. Qatti turasan? O'zing bilasiz-ku, yuring. Tushunmadim, bu bola kim bo'l meni? Bolaga e'tibor berma dedim. Dada. Men deymanmi? Dadajon. Yuring, yuring ketaylik. Men qaralaring, men otasiman buni. Hozir hammasini tushuntiraman, faqat keyin. Nima tushuntirasan? Malika chiqib qoladi hozir. Dadajon, yuring. Hozir, hozir. Oyimga boraylik. Hozir, hozir. Chiqyapti, ket, ket. Yuring. Ket. Ketdik. Men nima qilaman bu bolani? Keyin tushuntiraman. Hozir, qani menga keting. Voy maladays. Mashina buzilib qoldi. Usta olib kelaman. Hali beri bo'lmayman. Taksi ushab keting. Ah.
چم؟ نه قرار بالا جان سان فرقات تو غلام سان؟ آدینی یا قطبی دیم؟ یک داده؟ یا از کجا دیروز که قرب میزدم میت وای؟ ها؟ نمیگه بر روزی کجا دیروز سان؟ آداس آبیور مسیم تا قصد بار آبیور دیگر یا لغز مس؟ چون مادم. حاضر چون ترم من سیم بالا نابترگین بیا خود. یورز داشت. آنه؟ یورز اینجا بر نرسه آبیلم. یه. خوش من چون مادی؟ ای آخولین Jafar kim bo'la? Qo'yvaroq bo'ldi. Bilib qo'ylaring, men Farhod emasman. Men ismim Bahodir, tushundilaringmi? Anjonlikman. Farhod banizada yotibdi. Uzr lekin. Nayqaro, shu gaplar rostmi? Uni bosvor. Rostmi deyapman? Senga baribir emasmi? Rostmi deyapman senga? Ha. Nima laf qo'ydim, ha? Qilma, bunga senda aqling yo'q. Otamga nima deyman endi? Menga qara. Sanlan tinchligini o'ylamadim, nimalarga aralashib qo'ydim o'zi? Haqiqatni nima yashirdilaring? Senga nima? Nega deyapman? Yaqincha. Yaqki. Tort qo'lingni. Menga qara, nima kashetdilaring meni? Yaxshi, sen ishlasak aralashma, eshitdingmi? Ya bu yerga 2 million pul ishlash uchun kelganmisan? 2 million o'rniga 5 million olginda tez bu yerdan surgin. Ko'zim ko'rinmas, tushundingmi? Yo'qol. Sardoni ne yapmışım doğru? Ben senden soruyorum ben. Ne mekaşeki tutmadın beni? Bak, özünü basma al. Ne makıldın şu çöpürlü sen? Ana kapı! Bıratlarımızı yönetip çünü sakla gindi babkegemiz bir dakika. Ne makıl yapsan sen şu çöpürlü? Ne mekaşeki? Bana kare. 100 milyon son bana makıldın. 100 milyon? Ha, bana sen kul koygen sen. Ne kare? Sen kim oğaynısı olsun? Bunu mu yok hakikatte mi? Ben hakikatte oğaynısı mı? Hakikatte mi? Ha. Kolini düşer. Mani hem çöğü tülüm cüde hem köpkü yanı, maşiyenlik. Mani mamını eşitkindi. Ma. Kanı bir açı. Mani grumkege koydum, eşit. Maşi büyürgen mange pullanı kaka obor verişim. Maşi novayızı obor vergen ben. Min ha? Fransuz atarım. İplas! İspan. Orgildim, maraz. Dostiyini münasebatıdan faydalandıyım mı maraz? Maşine yakın durur gün. Aynı. Mange kare. Azı havasını çıntıramam. Kanma pullu cahide apkip koygin de. Farkot diyanı da başka korumlu. Hop, hop. Ha ichingda shuncha darding bor ekan, bolam. A shu kelib menga, ada, shunaqa bo'lyapti demaysanmi? Ha men o'zim o'rtaga odam qo'ymaymanmi? A bolam, a karnay surnaylar bilan katta to'holda to'y qilib, el yurtga osh berib, chiroyli bir bazm qilib bermaymanmi, bolam? Iye, bolaligingga borganingni qara. Assalomu alaykum, ada. Iye, va alaykum assalom. Ke, o'g'lim, bilasmi, men yomonlikni o'ylab qilmadim bu ishni. Meni hammasidan xabarim bor. Rostdanmi? Avtohalokatdan keyin onasiga endi gapiraman turganda ko'cha ichida sen kirib kelib qolding. Oldiniga to'g'risini aytsam senga ishonmagandim. Qo'li egri, o'g'ri bola bo'lsa-chi deb o'ylagandim. Xayriyatki meni gumonlarim hammasi chippaga chiqdi. Sen aqlli, esli, xushli bola ekansan. Qoyil qoldim senga o'g'lim. Bu ota o'g'liga ham qoyil qoldim. Bu ham ishni boplab qo'ygan ekan. Nikohdan o'tib Zakistan o'tib faqat yurtga osh beradigan qilib qo'ygan ekanlar. Ha endi yigitchilikda, yigitchilik. Bu dunyo qaytar dunyo, o'g'lim. Bizning otamizning otasi ham xuddi shunaqa ish qilgan ekan. Mana ana varadan qaytib turibdi. A mujikda bu, mujik. Ada. Unda mendan xafa emasmisiz? Yo'q, o'g'lim. Sen tufayli Farhod ham mana
دوست دشمن نجرت والد. لکن بر جهتینگ قائل قالدم. بز بیگانه‌لر ندیب قورقماستان از اتاونانگ در رنجیتین یا؟ اتام گنده مدیم ایند. اولارگه هیچ نم دیمیسان. اتاین سیندن جدایم خورسان. خورسان بگندیم بارسان بغرنا آچپ کت ولد. قناقلب. قشلاق بارگنده بلسان. مایل اوند من دا خب ماست. یو خفا جایم یوق. بو مسان باریل بسترب که بر چایلشم زکه. خدا خالصه. اندیجان دم یه آلتی لشگم. خب رحمت. نما؟ یخشی بار. خب رحمت. فرخوت اکیه؟ بیر دلگی مقدم بلدیس. دادم اید دل ماشینه ترتب گیتب تا دیب. ها بو واقعی صادر بگنگه اچ ترکم بولده. وای فلاکت دینده. تو زومی سیز اوزه؟ او بو یه رزلت یمده ما؟ من یخشی من. سیز اولا اتکم من بو منمست من. آه؟ یعنی نمیدسه بولده. سیز اولا اتکم بوله؟ بیشینچ پلات دی یاتب تو. چون مدم؟ نمیدیب سیز؟ خلص من بو منمست من. من اسمم باقادم. نمیدیگه نیز بو؟ من جالی من. سیز اولا اتکم فرخات، سیز ترمشکه چقدگم فرخات، بیشینچ پلات دی یاتب تو. من خمس تگده بو سنگه و دقلنگم پول بیم سنکه سمکه من چاگر بامسه بنده کیم لرم بار بو قاسم نمگه آخر سن شو پولش لب تاپا منده پند جانده گلدین کو تور میلیون ما؟ آه تور میلیون یخشلگینگ ایشلتی بیرم منگه برانه حق کریم از اپیراتسی که قیردن آلا من پوله کنچه کری اکم بر میلیون آلت یز میسام یوگ می هیچم من ده یوده اکی ابونه قپول بو کمدن سوره؟ انا آقاینلارینن سوره سردار ازور فکرم ازگردردم الو کجرس تینچلیم اکی؟ الو گپی زیشت قالدم مشته تور میلیون پول بار اپیراتسی که یو اکی من بو پول آلال میمن؟ یا ستقدل دن ایز چون شنو آلین ده اپیراتسی که شلطب آیا قطر غزالین راز بولین اکی؟ خب اسم ایز نمه سیزه؟ انجالی میخمان رحمت اکی شون چه پلنه بگن آدم گی بیرورده یه؟ اوزی گی کری ببترگنده اوزدنم کوره مختاج آدم گی بیرورده ها خوشت بارار یکی تکن ملیکه حالیگه من هم نرسیدن خبرم بار اوش قلبم نه پرچلگیان خستویغولارم بلن اوینشکن با خادرن نرخ قنچه دورارکن تور میلیون لیکن او بر تینه نیم آمده بونقه خلال آدمم من برنچ مرد کورشم قیام بولادم آه، ایکتا آدم بربرگی ایکتام چی سوده یخشسه؟ آقای نیز بزن استم زن کوری یابتم ما زخکلی یابتم. نمکلی اینده، بربرگه فقط یخشیده دیابتیو. آدم گیشین، توختی؟ آه. قزیز، وادیلی نیاش کرب قیام بوسه چی من نمکلی من آه؟ من نمکلی من، یاش کرگم بوسه یاش کرر. اول مینگی خمسه رو آچه قایدن چیتر کیلی. Meni his tuyg'ularimni o'yinchoq qilishga nima haqqingiz bor? Men o'yinchoq qilganim yo'q, shunaqa bo'lib qoldi. Demak, hamma gapirgan gaplaringiz, qilgan ishlaringiz yolg'ondan ekanda. Yolg'on emas. Yolg'on. Shunaqa bo'lib qoldi deyapman-ku. Chunki men sen o'ylagan odam emasman. Oddiy bir anjonli mehmonman. من بلسین خالقی عموما اومشانتیون فیلمی نکورمگم من خیلی کینولارگی مخلصم مسما شاهرخان نشلیتشلر عموما منگی یاق میده من فقط آخر باسو اشلیتشی اخش کردم خارکترمز بربرمزگی تو ارکی میده
demeyi meni laqlatib yurgan ekansiz-da. Unaqa emas do'm men u. Yolg'on. Baqirma menga. Baqiraman. Baqirma dedim. Baqiraman. Baqirma dedim. Baqiraman ham. Nimaga baqirmas ekanman? Chunki ayol kishi erkak kishidan bir pog'ona pastda turish kerak. Tushundingmi? Men sizga hali turmushga chiqqanim yo'q-u. Men ham uylanayotganim yo'q senga hali. Shunchaki oilaviy qonun-qoidalarni o'rgatib qo'yaman xolos. Kerak bo'lsa uylanaman ham, opam qochib ketaman. Tushundingmi nima qilaylik Farhod? Voy. Qizingizmi? Voy, biror nima qiling, to'xtating. Vodiyga ketib qolmasin qizingiz, to'xtating. Qizim! Malika! Ha, dada! Tezroq buyoqqa chaqiring, dadasi. Baxtli bo'l. Rahmat, dada. Nima dediz? Baxtli bo'l dedim. Nima deyman yana? Bu xudoning zorini qildim-a, qizingizni to'xtating deb onangiz zori qolayotganda dodlab. Shu yergacha yetib keldingmi? Shu yergacha yetib keldingmi? Shu yergacha yetib keldingmi deyapman. Keldik. Yur, o'rtog'im o'g'lini ko'rib chiqamiz. Yur, keldik. Qizingizni baxtli qilaman. Yana o'ring, dada. Qada hamjon? Ha, oshna yaxshilab yuv mashinani. Yuqadi, yuqadi, ey. Ey, bu Toshkentda o'g'limni qilib yurgan savob ishlari uchun, keyin meni berib qo'ygan tarbiyam uchun mukofot bo'ladi, ada hamjon. Voy, dadasi. Qo'pa maqtayvermang, qo'stig qoladi. Bildi-bildi, ichkariga kir. Pomidorlarni yig'ib qo'ygan 200 kilosini alohida, 300 kilosini alohida qilib, absattor bilan g'ayratga berib yuboramiz. Arzon, arzon. Bittasini nasiyaga berib yubor, berib yubor. Otam to'lsiz. Ada hamjon? Ha. Hay, mashina. Agar mana shu yangang menga Toshkentdagi Farhoddan 4 ta bahozir tug'ib berganda, ha. 4 ta Nexa ostonamda yesidida. Ha. Ha, aka. Sen mashinani yuvib turgan mashina? Hop. Shipagim olib, stulimni taxlab. Kerak bo'lsa o'zim chaqiraman, hop mashina. Hop, ishtiklaring. Oldi labavoyi yaxshilab yuvib qo'ygan, hop mashina. Ketolmayman bir so'z tinglamay, assalomu alaykum.
کت آلمایمان بر سوز تینگلمای اصلم من جانم شکرم من ایت آلمایمان ایت آلمایمان کوز لرینگ ایت آلمایمان ایت آلمایمان یوز لرینگ کت آلمایمان بر سوز تینگلمای